Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'ruvchilarimiz. Yangi bir qatimliq ochiq suhbat programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Qadrli ko'ruvchilarimiz, hammalarga ma'lum bo'lgandek, yillardan buyon davom qilib kelayotgan bu programmamizda har xil sohadagi olimlarimizni, mutaxassislarimizni, siyosatchilarimizni taklif qilib, millatimizga munosabatli bo'lgan xilma-xil temalarda suhbat qilib kelyapmiz. Bugün şunun cümlesinden biz tünügün e'lonimizda bergandek. Albatta biz bugün şu minutlarda turibdik. Yani 1997 yılı 5 fevral vatanimizda G'ulji diyorida Xitoy tajovuzchilari ig'ir bir qatliam, G'ulji qatliami deb tarixga yozilgan bu qatliam vahshiylarcha elib berildi hamdi. Buning 27 yillik harfisida turibdik. Bugün 3 fevral. Ata albatta İstanbul'da çoğun tıplaq bir namoyish bo'ladi ve ata veya ki yakshanba şu 5 fevral günü dünyanın har qaysi joylarida her yilqidek bütün Uyg'urlarimiz nada yashasin qo'lidan kelgancha har xil faoliyatlarni cho'ng kichik o'tkazib shu G'ulji diyorida vatanimizda bu tajovuzchilarning inson şu vaqtdagi ko'rinishlar to'rlarda saqlanib qolgan. Shu ko'rinishlarni ko'rgan vaqtda insonning vujudini titratadigan, dushmanga bo'lgan g'azab nafratimizni qaytadan bir qo'zg'aydigan bu vahshiylik har yili xilma-xil faoliyatlar bilan aslinib, xotirlanib va shu qurbonlikni, shu jasoratni ko'rsatgan shu yoshlarimiz, shu xalqimizdan o'rganish uchun yoshlarimiz, muaciratdagi bütün farzandlarimizda ham shularning ruhidan, shular hargiz bekardan bekar bu dunyodan ayrilmadi, bekardan bekar qurbonlik bermadi deb aslatish uchun ham farzandlarimizga bu faoliyatni aslatib kelyapmiz. Biz mana bugun shu munosabat bilan 27 yil o'tib ketgan bo'lsa-mu, qalbimizda hali ham xuddi tunugidek uning alamli hasrati, achchig'i yep-yangi holatda turibdi. Ve biz bu berilgen qurbonliklarning cho'qim natijaga erishadiganligi bu yoshlarimiz mangan, tutashtirgan bu mash'al, bu o'tning cho'qim natija bilan Sharq Turkistonda o'zimizning bayrog'ini mustaqil erkin yashaydigan bir davlatni qo'lga keltiramiz deb muhojiratdagi barliq xalqimiz tirishchilik ko'rsatyapti. Biz bu munosabat bilan biz bugungi temamizni G'ulji qatliamidan bugunimizgacha degan temada suhbat qilganligimizni e'lon qilgandik. Soat 4da xilma-xil sabablar tufaylidan texnik masalalar. Shunga kechikib qoldik. Oldi bilan kechirim so'raymiz. Bugungi programmamizning aziz mehmonlarini tanishtirib o'tsam oldi bilan studiyada yenimda Sharq Turkiston Ulamolar birligining muavin raisi hurmatli Muhammad Umar Qarajim va shundaqla xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining Yevropa mas'uli, shunday tadqiqotchi Nijat Turg'un qarindoshimiz bor. Hurmatli vaqtdan chiqarib kelganligi uchun ko'p rahmat aytaman oldi bilan. Shundaqla Shvetsiyadan hozir naq maydondan qatnashayotgan G'ulji qatliamining shohidlaridan bo'lgan qarindoshimiz Abdullatif Abdulqodir afandim Shvetsiyadan qatnashyotdi. Uning bilan programmamizga qatnashib kelganligi uchun ko'p rahmat aytaman oldi bilan. Sizlarga ko'p rahmat, Allah razı olsun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, programmamiz YouTube va Facebook kanallarimiz orqali naq maydondan tarqatilyapti. Ekran oldida chiqib turayotgan nomerimiz shundaqla ijtimoiy uchur vositalardagi aloqa vositalarimiz orqali programmamizga aloqador har qanday fikr taklif bo'lsa berishinglarni, savollaringiz bo'lsa so'rashinglarni umid qilamiz. Shundaqla ko'plagan qarindoshlarimizning foydalanish uchun ham baharlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Undaqda programmamizda eng boshda şahitlerimizden bu ikinci katliamının şahitlerinden biri bo'lgan ekan. Biz Abdullatif qarindoshimizdan başlasak programmani. Hurmatli Abdullatif qarindoshimiz efendim. Albatta siz shu diyorning G'uljidan, yani Sharq Turkistonimizning G'uljidan bo'lish sifatingiz bilan va shu bu fojiani bevosita yashagan, beshingizdan o'tkazgan bir kishi bo'lish sifatingiz bilan albatta hozirgi kelgacha biz shu vaqtlarda men vatan dedim. Albatta biz u G'ulji diyorida bo'lmagandan keyin qarindoshlarimizdan, uning bundan anladik. Keyin chet elga chiqqandan keyin hali ham hozirgacha nurg'un narsalar bu vaqtda yezildi, so'zlandi. Her yili shunday xilma-xil so'zlar so'zlanib kelyapti. Shunga shu
qatliamning oldida o'zingizni qisqacha tunishtirish bilan birga bevosita boshlab ketsangiz, bu qatliamning kelib chiqish sababi nima bilan tutashdi bu boshda o't? Bizni shu 97-yilga bir olib kelsangiz. Nima rahmat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom. Ekran oldidagi ko'rmanlar. Sizlarning bu bugungi suhbatga ekran oldidan bo'lsin, mezun turli aloqa vositalaridan bo'lsin, qatnashib berganlarga ko'p rahmat. Mening ismim Abdullatif Abdulqodir. Men G'ulji diyoridan. G'ulji diyorida o'sib cho'ng'ildim. Men sirtqi chiqqan 20 yildan ishib ketdi. Endi men shu 97-yil 2-oyning 5-kuni Ramazonning shu vaqtda G'ulji diyorida Ramazonning 27-lariga to'g'ri keldi, Ramazon kuni. Shuningga kelgan qadar men bir qisqacha o'tib ketay. Uning oldida balkim bilishinglar mumkin Mashrab voqeasi bo'lgan 95-yil. Bu 97-dagi voqea 95-yildagi voqea bilan chetishliq bu. Chunki shu vaqtdagi bizni shu yo'lga yetaklagan rahbarlarimizning hammasi 95-yildagi shu voqealarda bor, yetakchilik qilgan ular ham. Bunun asosli maqsadi shu vaqtdagi vaziyatida yoshlar nihoyatda ko'p buzilib ketgan, ya'ni dinimizdan yiroqlashib ketgan, ya'ni Xitoy tajovuzchilarining turli suiqasdlarga bular uningga ergishib turli shirat, ya'ni zaharlik, chekimlik degandek kayf safa yo'llarga yurib ketgan. Shu vaqtlarda Abduxilil, ya'ni boshchilik, ya'ni Abdumijid boshchilik bir qancha rahbarlarimiz o'tirg'i chiqib o'zining aziz jonlarining qonlarining badaliga shu unutilmas tarixlarni qoldirib ketdi. Mashrab voqeasidami shu yoshlarni turli faoliyatlarga o'rlashtirib, shu zaharlik chekimliklardan, yomon ishlardan niyat turishga da'vat qilib, shu takrar shu da'vat qilish orqali mahalladan shaharga kengaydi, shahardan yezlarga kengaydi, hatto nahiya, butun G'ulji nahiyasi bo'lsin, hamma yerlarga kengayib bu. 95-yil 8-oyning 14-kuniki Mashrab voqeasi o'tirg'i chiqdi. Namoyish bo'ldi. Shu namoyishlardan keyin bular Xitoylar biroz uyg'ongan bo'ldi. Shundan bu biz bostirmasak bo'lmaydi deb shu bizning bolalarni, birodarlarimizni tutishga boshladi endi. Tutishga boshlagandan keyin shu orliqda rahmatlik Abduxililni tutib ketdi. Tutib ketgandan keyin bizmi shular chidamasdan o'sha namoyish qilib chiqqan vaqtlarimizda shu unchadan keng ko'lamli namoyishlar bo'lib ketdi G'ulji shahrida. Shundan bu Xitoylar bizni biroz bostirgan bo'ldi, lekin Abduxilil taxminan 20 yillardan keyin esimda qilish, bir yildan keyin shu turmadan og'ir holatda, ya'ni bu o'lib ketdi degan holatga akab qo'yib, shundan uyga chiqib berdi. Buni turmada o'lib qolmasin endi bu uyda o'lsin bu deb shu Xitoylar qo'rqib ketib, bizni ya'ni yoshlar qo'zg'alib ketmasin deb uyga chiqib bergan vaqtda bu Abduxilil qarindishimiz shu uyda bir mezgil davolangan bo'ldi ki, andan keyin uydan maxfiylan birodarlar kelib ketdi. Shundan keyin ta 97-yili 2-oyning 5-gachilik Abduxililni hech nereden topolmadi. Yani bir yerde turmaydı, u yoqqa boradi, bu yoqlarga da'vat tashviqlar kuni o'tdi. Onun hem bizning nurg'un birodarlarimiz bor, onun ham dam bo'ldi, yordamlashdi, yolg'iz tashlab qo'ymadi. Shunday qilib bu yana shu burunqi yezlardan, ya'ni nahiyalardan ashuna birodarlar keng doirada da'vat tashviq qilish orqali yoshlarni yana bir qil o'ngshidi buningda ham deylik uyg'unish bo'ldi. Xo'sh. Yana bu Xitoylar buni hamda o'zining ish yo'llari orqali buni bilib yetib, yana bu Abduxilil qarindishimizni takrordan izlashga boshladi. Qattiq izlab ketdi ammo, lekin o qarindishimiz Allohning rahmati bilan ta 2-oyning 5-gacha ish nereden topolmadi, tutilmadi.
Ondan keyin bu Xitoylar bizning bolalarni tarafdan boshqa bolalarni tutib akirib ketgan tudi, ya'ni ikkinchi ayninki beshidan tortib ta ikkinchi ayning beshigacha maxfiy holda nurg'un qarindoshlarni tutib ketgandan keyin ikkinchi ayning uchinchi va to'rtinchi kunlari qarindoshimiz endi biz bundoq yetaversak Xitoylar bizni maxfiy tutib yo'q qiladigan o'xshaydi, biz endi chiqishimiz kerak ko'chaga deb, ya'ni oshkora da'vatimizni oshkora ilib berishimiz kerak deb ikkinchi ayning beshiga to'g'rilab vaqtni, ya'ni Ramazonning 27 kuni shu G'uljida qattiq sovuq bo'layotgan mezgil, 0 dan tuvan 20 gradusdan tuvarak shunday sovuq bo'layotgan kun, shu kunga to'g'rilab shu oshkora da'vatga sahar soat 7-8lar bilan chiqib ketdik. Ya'ni shu G'ulji shahrining tashlab ketilganda bir haqbozorvati shu yerga yig'ildik. Ashak to'plashdik tarafdan, u ba'zanlar yetishdi, nahiyalardan kelgan yetishamaganlar keyin keynimizdan qo'shildi, shu ashakdan qo'zg'alib G'ulji shahrini bir aylanib ta shu Ahmadjon ko'chasi deb bir nima bor, hozir yangi gazitxon qilyapti, ya'ni shu yer bitmagan vaqtda shu yerga kelgan vaqtda Xitoy soqchilari oldimizni to'sib shu gazitxonga taraflarni qurshab ashta qilganga qadar biz G'ulji shahrini shunday bir aylangan bo'ldik. Xo'sh. Abdulatif efendim, biz siz degandek 4 fevral kechasi, ya'ni shu 5 fevraldan bir kun burun shu Ramazon oyining qadr kechasi munosabati ibodat qilayotgan bir oiladagi bir ayollarni, qancha ayollarni Xitoy soqchilarining tutib ular qattiq muomala qilib qo'pol urib degandek qilgandan keyin yoshlar qo'zg'alib ketgan degandek nurg'un yozmalar bor. Shu ish, ya'ni amaliyotda shundoq bo'lgan ishmi? Siz hozir ya'ni 5 fevral maydonga to'kilib chiqishinglarga sabab bo'lgan bevosita sabab. Umu bir sababi shu, ama en çok sebebi bizni yoshirincha tutib mangan turganda Xitoy. Hammamizni biroq tutmaymiz deb shu maxfiy uydan chiqib ketib qolgan vaqtlarda endi hammamizni tutib kelsa, yana bu da'vatimiz yana to'xtab qolmasin degan, butun G'ulji shahar xalqini bir o'g'atmasak bo'lmaydi buni deb shuna chiqqan. Ama o zulm batdi zaten. Ondan burun batdi. Aileyi bastırıp kirib Xitoylar tutib ichkitib işte qilayotgan zulmlar bor edi. Xo'sh. Endi shu deganingizdek haqiqatan havo G'uljida bo'libmi ajoyib sovuq qildi, o'limga o'xshashlar. Shundoq sovuq vaqtda shu yoshlarımizga qilingan Xitoyninki shu vaqtdagi ko'rinishlarmi, mashina askarlarini to'kib hamda vahshiylarcha tutqanlarni xuddi shu hayvonni mashinaga atgandek hammasini qari quyuq tutib, hatto sovuq suv chechib, biz shu vaqtda o'limchiga kelgan bolalarni anlatyapman. Shu sovuq suv bilan bevosita sovuq suv chechib, ham shu to'ngiltirgan shu muziskilatdagi akab ashaylarga qamag'anligini bolalarni to'nglab yetib ketgan nurg'un bolalar bor ekanligini deyapti. Siz bu nimaga bevosita qatnashgan kishi bo'lasiz bilan qanday bir vahshiyliklarni bevosita boshdan kechirganlar edi? Mening bevosita boshdan kechirgan sarguzashtlarim shu kuni taxminan 500 ga yaqin birodarlar bor maydonga chiqqan. Şu hammamiz tezliklar, yani asli ma'noda ba'zilar mesela yugurib mangandek shunday tez mangib u kuni jon sovuq bo'lib ketgandan keyin bolalarni hammasini qiyin uchilari kiyimlar bor. Shu isib ketib kiyimlarini hatto tashlab yo'lga tashlab shunday mangan bolalar. Anandan keyin bu harbiylarmi tam boshda bizga ergishib shunday ekranda ko'rsatgandek o'pchorimiz yugurib mangdi, ammo bular shu oldimizdan shu Ahmadjon ko'chasiga shu yerni to'sib turibdi ekan, u yoqqa mang'izmaymiz deb. Shu yerga kelgan chog'da ama yo'llarda to'sib qo'ydi bizni, ama nima qilolmay qoldi, to'solmay qoldi. Hatto to'qnashib bo'ldi, to'qnashib bo'ldi Xitoylar bilan. Keyin Ahmadjon ko'chasiga kelgancha bular bek ko'p shaga harbiylarni yig'ib olibdi ekan. Shu yerda isbombalar va
anandan keyin yani ko'zni yosh oqqizadigan bombalar degandek ashta narsalarni etib taraf tarafga bizni chichitib shu amal bo'lsa shu yangi yasalgan gazitxonaning ishiga kirib yerdan hammani tutib ketimiz degan ammo 80% bolalar shu yerdan tutilib ketdi. Uning ichida mening rahmatli inim bor. Shu ko'z oldimda tutib ketdi ammo men u kuni tutilmadim. Shundan bir oydan keyin tutilib ketdim men. Xo'sh. Ama u yerda shunda bir yarda bo'lgan o'q tegib yarda bo'lgan hatto shu bombaning parchasi tegib yarda bo'lgan birodarlar bor hammasini ib ketdi yoshlar shu mashinasi va harbiy mashinasi va siz degandek shu mol bosgandeklar bisib hammasini to'plarga dastlab turib ketdi harbiy xitoyning harbiylari Xo'sh, xo'sh. anandan keyin İniniz rahmetli inim dediniz hazır Allah yatkan yerini cennet olsun. Amin. İniniz şu tutup ketken petlam yani Xitay yo'qitib etdimi qanda jarayon bo'ldi bu mesela? Mening inim uni 4 oy yetib turmadan chiqdi. Yo'l minib chiqdik 4 oydan keyin. Keyin turmadan chiqib yana 2 oydan keyin men tutgan vaqtda birga tutilib ketdi. Yani o birga tutilib ketgandan keyin inimni qo'yib etib meni 4 oy turmaga tashladi. Men 4 oydan keyin turmadan chiqdim. Ama inim ta şu töşülme iniq vafot bo'lib ketgan vaqtni bilmayman. 4 yilmi yo 5 yilmi shu Xitoyning so'yqirimi boshlangandan tortib turmaga akirib ketib shu turmada shahid qilib chiqdi. Nechinchi yili? Taxminan 2019'lar bo'lishi mumkin. Men aniq vaqtini bilmayman. Biz aloqa bo'lmagandan keyin aniq vaqtini uqolmadik, ammo shahid bo'lib ketgani aniq. Siz tutilgandan keyin shu namoyishlarga qatnashding deb tutdimi sizni? Shuningga namoyishda borsan deb nim qildi, lekin biz men yo'q deb turib oldim bu yerda. Men qatnashmadim deb. Andan keyin namoyishlardan keyin bir turkum Xitoyga qarshi harakatlar bo'ldi. Shu hammasi borman. Xo'sh. Shu harakatlarda sen mubokansan deb shu shunday qiyin qistoqlar bilan nim qildi, lekin biz e'tirof qilmay uni ching turib olishga u chog'da bizga nisbatan ozroq qonuni botdi Xitoyniki hozirgidek emas ozroq qonuni botdi shu qonunni sepib yurib gunohsiz deb qo'yayotgan bo'ldi lekin qo'yayotgan bilan bizni takip etadigan ya'ni kuzatib turadigan o ishlari tugmagan. Xo'sh, xo'sh. Ben şu vaqtida anlagan narsalardan yana birisi shu bu vahshiylik ham albatta Uyg'ur soqchilarini oldiga chiqaradigan shu. Şu anlagan vaqtimda hamda Xitoyniki bu qadar vahshiy qiyin qistoqqa elishi ham o'zining millati oldida bo'lsa. Ba'zi nurg'un Uyg'ur soqchilarmi chidamay sizlarning sepinglarga yani xalqning sepiga o'tib ketganligi, o'q chiqarmaganligi degandek ashuna ishlarni anglayapman. Bu ishlar haqiqatan bo'lganmi shu vaqtida? Hakikaten bo'lgan o ishlar. Hatta ularga Qur'onni bermedi ya, biz kaltak tutqizib oldiga chiqarib qo'ydi. Chunki ularga Qur'on berishga jur'at qilolmadi. Chunki biz qo'zg'alib chiqqanimiz Uyg'urlar bo'lgandan keyin. Ular shu o'zining Uyg'ur taraf bo'lib ketmasin bu deb ular Qur'on bermay kaltak tutqizib qo'ydi. Bizga qarshi biroz to'qinishlar bo'ldi, lekin ulardan yerda bo'lganlar bor, shu bir ikkisi shunday yerda bo'lgan. Uyg'ur bizning birodarlardan yerda bo'lganlar bor. Ama asosiyatdan Xitoylar o'q chiqargan Xitoylar. Xo'sh, xo'sh. Rahmat, yeni program jarayonida so'rayman boshqa mehmonlarimdan biroz savol so'ray. Ko'p rahmat. Rahmat. Hurmatli Umar Qarajim, hamda albatta anglab o'tdi qarindoshimizdan. Hem her yili yuqorida deganimdek biz G'ulja qatliamı ve onun dinki vatanimizde sanoqsiz qatliamlar yuz berib turdi ve hazır hele hem 4-5 yıldan buyon bu lager deki qatliamlar devam qilyapti. Shunda bu milletimiz qatma-qat facianing ustiga facialarni yashab boshdan kechirib yashayapmiz. Muhojiratdagi xalqimizmi qo'ldan kelgancha har xil tirishchanlikni ko'rsatayotganlar va ammo ming afsuski hamda vatanimizdagi xalqimiz unchalik qurbonlikni berayotgan bir xalqning a'zolari bilan sifatimiz bilan siz bugun mushu minutlarda
chet eldeki mush erkin dünyada yaşayotganlarning kun siri hali ham bu qatliamni yaşayotgan xalqninki şu azroq şu ichildi Xitoy qo'yib keltirib degan gapni anglab bo'g'ich yana keyniga yenib ketayotgan da'vodan yiroqlashayotgan shuna bir aslida bunki vala fojiani yaşagan bu urug' tuqqanlarimiz xalqimiz buni bir qatim ikki qatim yashab tugab qolib normal bir hayotda yashamadi u xalq hamda sanoqsiz bu fojiani üstlab yashayotgan bir xalqning a'zolarininki bugungi kundagi bu ahvol hamda xulji qatlamidan bugunimizga keldi hamda buni masalan bunda qarg'a vaqtlarda nimani qildilar biz nim bo'lib qoldik masalan Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sümme amma ba'd. Evvelen gapni başlaştım burun. Allah subhanahu ve ta'aladan 5. fevraldaki şehit olup ketken kırındaşlarımızdaki şehadetini Allah Teala'nın kabul kılışını ve olanın makamını üstün kılışını Allah subhanahu ve ta'ala Allah'a cennet-i firdevs'ten urun birişini Allah subhanahu ve ta'ala'dan tileyme. Hem de şu Gulji katliamı muşunaga nazar sağa vaktimizde ve onundan başka karşı iliş vakaliklerine nazar sağa vaktimizde olanınki köpüncüsü yaş ballarınki oturgu çıqqanlıqı bunu körüp alayımız. Hem de arkanda bir davet, arkanda bir fikir, arkanda bir harekette yaşlanınki bunun alayda orun aldığanlıqı arkanda bir milletninki yaşları ıslah kılınsa andaki bu xalqninki çünkü yaşlanınki tesiri güçlü bolganlygy üçün xalqninki umumysyga bunun tesir kıldyganlygy bunu görä alaýmyz. Hemde xalqymız meýli vatanda bolsun, meýli hazır muhajiretdiki nimizde bolsun, bir xil şükürlüşüş, suslaşyş, dawa qarta bir xil şahsiyet özüniň bir kişilik turmuşy qamdalsa, özüninki nimisini unutup getiş, taryhyny unutup getiş, bunda ahvallar bolup kelýärdi. Bu meyli dini noktadan bolsun, meyli milli noktadan bolsun, meyli siyasi noktadan bolsun, bu en çoğun bir hatalık. Bizdek muhaciretdeki egir günde yaşayatkan mislisiz munda yoqutuşlarga duç kelayotgan milletninki meyli vatandaki bolayotgan ahvallaryň hemmisini biz üzül kesil bir bilinmegen takdirdimi olarynki haberleri çıkıwatydy azır köpdür. Unda bolgandykin biz Allah subhanahu wa taala ulany aşunda egir synak bilen diyarımızda Xitoyning qulu bilen synagan bolsa bizni chet elge çıkarıp Allah taala yumşak synak bilen senede biz bu sınaktan qanday ötüşimiz degan gymimiz boluşumuz gerek. Qanday yaşayımız emas Allah taala ulany egir synak bilen synapdy. Nurgun işlarda ula ibadetlerin jaýydy kılanmasa başkalarga istaşlık kılanmasa, davanın aldıda turanmasa, yüzün vatanını qoğdaş kurustugi iyi olanmay qagan bolsa Allah Taala ularning özürisini qabul qiladi. Amma chet elde muhajiratda yaşayotgan musulmonlar biz saqqaganlar bu yerga albatta biz unda özligimizden chiqib qolgan bir ahvol yo'q. Ya özümüz aqlimizni ishiltib, ya bir yerdan bir xabar kelib qilib unda chiqib qolgan ahvol yo'q. Bizden mi akıllık, bizden mi yaxşı, bizden mi iktisadici, bizden mi cık okugan nurgun ustazlarımız, kayrindaşlarımız vatanimizde kaldı, egir gününü 5'ten ötküzüyordu. Onda boğan iken biz muhacirette vatanimizde unutup kalmasın, halkımızda unutup kalmasın, muşulağa kançılık burçumuz olsa bunu ada kılış hakkında hareket kılış bilen ötüşümüz gerek. Şuna yukarıda ben Ustaz Abdülhatif Efendim'ninki gipiden ağan bazı təsiratlarım şu vakitte yaşlarınki oturgu çıqqanlıqı. Yaşlar meşrep urullaştırıp kişilerini davet kılganlıqı, diniga davet kılganlıqı, kişilerinin ahlakı cihetten yaxşılanıp ketkenligi. Bunun Xitoy chidamay keyinki vaqalikning chiqqanligini so'zlayotdi.
biz dinimizga qaraydigan bo'lsak, dinimizda yoshlarningki naqadar rolni qadrlaganligi payg'ambar alayhissalatu vassalamninki innalloha la ya'jabu minash-shabillazi laysat lahu sabwa degan bir hadisini uchirtimiz. Alloh subhanahu va taolo axloqsiz, botilga moyillik yo'q, yaxshi tarbiyalangan, go'zal axloqli bir yigit yoshdan Alloh taolo hayron qiladi. Hayron qildi deganlik buningki amalini yaxshi ko'rdi, buning amaliga katta mukofot berdi degan hadisni uchirta olamiz. Ondan keyin yani payg'ambar alayhissalatu vassalamning nurg'un sahobalarininki Janob Rasulullohning da'vatini anglagandan keyin o'zininki nurg'un mol-mulkini tashlab Janob Rasulullohning da'vatiga ergashganligini buni ko'rib olamiz. Masalan, Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu Makkadan Madinaga hijrat qilgan vaqtida tunji safirul islom deyiladi. İslamның safiri aş Madinaga kirib da'vat qilib payg'ambar alayhissalatu vassalam hijrat qilishdan burun islom kirmagan bir uy qolmagan. Bu Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhuninki ixlosi, o'zininki yoshligi, mush ta'siroti bilan da'vat bilan bo'lgan deyiladi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam yana qiyomat kuni arishning soyasidan soyidaydigan 7 kishininki biri shabbun nasha'a fi ibadati robbih deydi. O'zining Parvardigorining ibodatida cho'ng bo'lgan. Yosh turib o'zininki xarakteriga, shahvatiga ozg'unlik yo'llarni tanlamasdan shunda o'zini kontrol qilib, iymonining taqozosi bo'yicha yashab, Parvardigorininki ibodatida yashagan bunda yoshqa Alloh taolo qiyomat kuni soya beradiganligini bayon qilgan. Yana Alloh taolo ashabul kahfni innahum fityatun amanu bi robbihim va zidnahum huda. Ashabul kahf ular o'zlarining Parvardigoriga iymon etgan bunday yigitlardi. Biz ularningki iymoniga iymon qo'shib hidoyatini ziyoda qildik degan bir voqeliklarni ko'rib olamiz. Shunga bugungi kunda umuman yoshlar, umuman muhojirat yashagan Uyg'urlar, xususan yoshlar shunda bo'lgan mayli G'ulji qatlam vaqalik olsun, mayli Barin jihad olsun, mayli 5-iyul vaqasi olsun, bunda vaqaliklardan alayda dars olib, o'zimizningki xalqimizga bo'lgan burchimiz nima? Ular biz uchun shunda qon to'kkan bo'lsa, bizning diniy, milliy mas'uliyatimiz nima u vaqtda? Deb bu davomli ham o'zimiz aslash, shunda kunlar kelgan vaqtida buning tarixlarini o'qish, avlodlarimizni mushning ro'yiga asosan tarbiyalagan vaqtida undan keyin biz uchun qon to'kkan, millati, dini uchun mudofaa qilish uchun jinni bergan mushu qarindoshlarimizningki tarixini unutib qolmay, xuddi payg'ambar alayhissalom Makkadan Madinaga hijrat qilgandan keyin Makkani unutib qolmay, yana Makkani fath qilishga o'shin boshlab borgandek bizmi yana mushadi turish jarayonida tayyorlik qilish bilan, avlodlarimizni o'qitish bilan, foydali ilm olish bilan kelgusida bizga qanday ilm lozim bo'lsa, shu ilmni o'qish orqali iqtisodiy jihatdan gullanish bilan o'zimizni yo'qotib qo'ymasdan cho'qim biz Xitoylar besvag'ini shu tuproqni ozod qilamiz. Biz uchun, vatanimiz uchun jinini bergan ash qarindoshlarimizning qissasini olamiz degan bu tarixni o'zimiz xalqimiz yaxshi o'qimagan, buningdan dars olmagan, bunday ko'rinishlar, bunday vaqaliklarga ahamiyat bermagan, avlodlarimizga dars qilib so'zlab bermaganlik tufaylidan ham dinimizga bo'lgan ishonchimiz, taqvodorligimiz kundan kunga sustlashishning tufaylidan undan keyin bu da'voda bo'lgan sustlashish, mayli namoyish desa chiqmaslik, mayli undan boshqa milliy o'zimizning vataniga munosabatli, xalqimizga munosabatli biz tabliğ o'rinlashtirish bo'lsin, qanday bir ish bo'lsa, susqarash, hamma odamning o'zininki dunyo turmushi bilan bo'lib ketish, yani bu shularningki tarixini unutib qolish, o'zimizningki millatimizning oldida, Alloh taolaning oldidagi mas'uliyatimiz, burchimizni unutib qolish, biz uchun qon to'kkan ash qarindoshlarimizninki to'lagan bedellarini unutib qolishning sababidan bugungi kundek shunday suslashlar, da'voda suslashish, o'zimizning milliy shuurimiz, diniy shuurda suslash vaqaligi mushtarabdan ko'riladi deb o'ylayman. Ko'p rahmat. Hurmatli Nijat afandim, hamda albatta vatanimizda yuz bergan har qanday bir cho'ng kichik bir ishningki chet eldagi muhojiratdagilarga
bir şekilde ta'sir ko'rsatishi da'voninki xalqarodagi yo'nalishiga ta'sir berdi. Har bir ish ta hozirgi ishlar masalan ko'rib turibdik nurg'un endi. Sizce bu siyosiy nuqtadan aytgan vaqtida siz bu mesela bir G'ulji qatlamidan qarasak bu qandaq bir ta'sir berdi senga? Aldığından sözün başlaştan burun bu G'ulji qirg'inchiligi ve G'ulji inqilobi da o'zininki sıqchallarni qurbonlik qilgan barliq shahidlarimizga Allohdan rahmat va mag'firat tilayman. Elbette bu bir milletning tik turish uchun ularning milliy irodasi sunmagan qadarcha bu millet mangu yashaydi. Bunun xalqaroga o 97-yil men vatanning ichlik vaqtimda o keyin chiqqandan keyin shu davrda qo'yilgan ba'zi gazet, ba'zi yozilgan gazetlar, qo'yilgan filmlarni ko'rib, dunyoga bir berilgan signallik bir ko'rdik. Chunki ondan burun uzun yil Xitoyninki dunyodan ayirib etgan bir rayoni, besvelangan bir rayon bo'lib bilan Sharq Turkiston to'g'risida yozilgan maqola, chiqilgan xabarlarni oz keldi. Bu bo'lgandan keyin dunyoning nurg'un cho'ng matbuotlarida G'uljida nim bo'ldi demişler, Uyg'urlar o'ldirildi, u bu deb nurg'un xabarlar yozilganlarga, gazetlar yozilganlarga, hatto xalqaro kishilik huquq jamiyatimi bu to'g'risida doklad chiqarganlarga, o'zining andisini Xitoyning o'tkazgan jinoyatlarni pash qilib nim qilganlarga bir uyg'unish bo'lib ekan xalqarodami, bir unutilib ketilgan bir mustamlika zaminninki qaytadan bir xalqining, Sharq Turkiston xalqininki bir qarshilik turish irodasini ko'rsatganligidan keladi. Ondan keyin chet eldagi shu davrda yashagan ba'zi cho'ng akalarimizdan, cho'nglarimizdan so'rasak, u davrda mesela Yevropada Uyg'urlar qisman joylashib ekandik. Ba'zi shu davrda bu Uyg'urlar qozoqlar bilan birlashib, boshqa yerlik millatlar bilan birlashib chiqib namoyishlarni qilib ekandik. Tunji namoyishlarni shu davrlarda Yevropalarda, G'arblarda qilib ekandik. Bu bir nuqtadan ikki nuqtadan aytgan chog'da xalqimizningki mustamlikaga, zulmga, bu adaletsizlikka qarshi turish nimasini ko'rsatsa, irodasini tashqi tarafdan dunyoga bizda tugab ketmadik, bizning mustaqillik bo'lish irodamiz bor, biz bu zulmga bosh egmaymiz deydigan bir irodani qaytadan namoyon qildi deb qarayman. Alloh razı olsun. Abay masalan shu Abdullah Latif efendim dedi mesela, bununki kilip çıkış aldı kendiki nimli şu anda. Bu sözler atqanda bunu anlayan mesela zəhərlik çekimlik, bu yaşlarının hər xil cəhətdə buzulub getişi, əgər də bu təcavüzçinin müşkəbinin özülə Xitay təcavüzçilərindən qançilik numussuz bir təcavüzçi gəlgini bildirir üçün, əməliyyatda o yaşlara cəmiyyətini yaxşılıb etken, zəhərlik çekimlik, hər xil naşayan işlərdən tügütüb yaşlarının güzel bir ahlaklık özününki dinini bildiğin ve cemiyette hər xil qalayımqan iş qılmaydigan insanların yetişip çıkışı, yani her qandaq dünyada bir normal bir aklı var bir devlet bir rayon üçün emniyette Xitay tecavüzçileri insan bolsa ya berip o yaşlara rahmet etiş gerek ama cemiyetki her xil bozukuşlarını tügütüp edin. O tecavüzçü oğaşkan biz milletninki her qandaq şirketli veyran buluşunu planlı haleti uğurlaştırırken bir sistem bir qaraqçılar guruhi boğaşkan o yaşların cemiyetini tüzüp ettiğini de bastırıvatı da bunun özüm mesela bu bütün dünyada hazırlık geçimi sözleşi mümkün emdi. Bu tecavüzçininki, yani Xitay rejimininki qandaq bir rejim ekanligini, bu milletni bütünlay yo'q qilib etishga qarab menayotgan bir tecavüz ekanligini bildirgan eng cho'ng bir isbot emasmi bu endi. To'g'ri. Normalda ko'pincha bu mustamlika qilingan kuchlar, mustamlika bo'layotgan xalqninki bularning kuchlanishini, o'yg'oq turishini, ruhiy, fikriy jihatlardan o'yg'oq turishni xohlamaydi. Buning uchun ayşiret, qimar sorunları, ayşiret sorunları, zəhərlik çekimlikler, içimliklerini bularni kengli qo'yib o'tish orqali bu mustamlik bo'layotgan xalqninki qarshilik turish irodasi, bularniki aqliy, fikriy va qalbiy jihatdagi, ruhiyat jihatdagi qarshilik turish irodalarining uyg'unib ketishini cheklaydi. Shuning uchun bular tarix kitoblarini, tariximizni o'qib, o'zimizni tepelishimizni, o'zimizni bu mustamlikchilik qarshi tayyorlashimizni bular xohlamaydi. Shuning uchun buningni ko'rsatadigan deganingizdek, bular erkin qo'yib o'tganlik, aqlini topgan, aqlan botinni aylagan bir turkum yoshlarniki uyg'unib jasoratli harakat qilish bilan
bu umumyüzlük G'o'lji şäherinde, G'o'lji vilayetinde bir uyg'unish bo'lgan. Albatta vatandan boshqa yerda bunga parallelda uyg'unish harakatlari bo'lgan bo'lishi kerak albatta. Rahmat. Meni qo'shimcha bir qo'shib qo'ygan gap. Ba'zilar tadqiqotchi ulamolar deydi, bir millatningki istiqbolini ko'ra olsang, ularning yoshlariga qara. Ularning yoshlari o'z sohasida jiddiy ilm bilan bo'lsin, foydali ishlar bilan bo'lsin, o'zining e'tiqodiga munosabatli ishlar bilan bo'lsin, jiddiy bir turayotganligini ko'rsang, bu millatning kelgusida cho'qim bir g'alabani qo'lga keltiradigan, utuq qozonadigan millat ekanligini ko'rib olaysan. Ammo ularning yoshlari aysh ishrat behuda ishlar bilan, buzuqchilik bilan, o'zi e'tiqod qilgan dinga o'zi xiloflik qilib, bunday axloqsiz ishlar bilan juganligini, mayli hatto dunyolik ishlardami uning bir iqtisod tepish orqali gullanishga emas, kun kechasi televizor to'rining oldida o'ltiradigan, kunduz uxlaydigan, manda beg'am, mandaning ko'rsang, bu millatning kelgusi cho'qim xarobilik yuzlanayotganligini bilib olaysan deydi. Demak, Nijot apandim degandek, bizning xalqimizningki, yoshlarningki o'zininki e'tiqodiga qaytganligini, bular to'g'ri yo'lni tepib qolganligini ko'rgan tajovuzchilar bu millat uyg'onishga boshlabdi. Bizim buni cho'qim yo'qotishimiz kerak ekan deb bizning yoshlarimizga hozir chet eldami bizning yoshlarimizni bo'sh qo'ymoqlikki. Chet elda hatto vatanda emas, chet eldami. Demak, shu vaqtdagi yoshlarni besiq turish uchun rezil uslublarni qo'llanib, bizning xalqimizning gullanishini orzu qilmagandan keyin shu ularni besiq turgan bo'lishi mumkin deydi. Qarang. Xo'sh. Endi Abdulatif efendim, endi yuqorida so'zlaringizni so'zlab o'tdingiz. Ammo bu yerda yana bir narsa esimga kelyapti-da. Bu nomussizlar hozirgi kelgacha men kichik vaqtimda aqlimni bilsam, shu Qo'ta televiziya kanallarida yılda qanchadan qatim bilmem 100 günlük, 30 günlük, 60 günlük zəhərlik çekimlik qarıştırış qanat yaydırıb hükümet anı qıvatıdı, manı qıvatıdı, hər xil cəmiyyətdəki qalayımı qançıqlarını tüzəvdi. Hazırqaçı satıdıma səfsətini bunumuzsuzlarımdı. Əməliyyatda, əgər siyasətən rastlam bizim şu cəmiyyətlərdəki aşında qalayımı qançıqlarını tüketməkçi olsa, tüketiş niyetin olğan olsa əslən numuzsuzlarınki. Bu yaşlar sana yardım qilib jamiyatga har xil qalayim qachon tugatayotgan insonlar aslida. Bularni chaqirib mehmon qilishing kerakdi. Ya'ni niyatiningki qanchalik pastkash ekanligini, hozirgacha buni to'xtamay davomli bu safsatini sotadiganmi demiş. Jamiyatga har xil buzuqchilik, bu zaharli chekimlik qattiq zarar birimiz deb nomussizlarcha vaqiraydi. Bu bir nuqta tirnoq ichida bu nomussizlarning hech qachon rostchilar emasligini, butunlay bu jamiyatni yoshlarimizni vayron qilish uchun harakat qilayotganligini har bir xalqimiz bildi albatta. Siz avval yuqori so'zlab o'tgandek, shu yoshlarimizni shunda 95-yildan boshlab mashrab faoliyati orqali men ma'lumot shu vaqtida nurg'un yoshlarning aktivlashib ketganligini. Bu endi buningga sabab bo'lgan endi normalda G'ulji xalqini chaqchaq suydigan har qanday sorunni kulki chaqchaqlar bilan ötküzüp gayet güzel bir xushbeyl xalq hamdi xalqimizning. Bu faaliyetga mesela normal şu xalq san'atchilari degan insonlar buni xalqimizning ichidagi shunday har xil yo'lga minib ketgan yoshlarni ular o'zi his qildimi yoki bundan shu faoliyatlarning mashrabning ichiga shu isloh qilish faoliyatlarining kirishi shu davrdagi tonilgan xalq orasida dini alimlarning, dini yoshlarning ta'siri qanchalik bo'lgan yoki ularning ta'siri bu imomlarning, dini alimlarning ta'siri bo'lmasdan yoshlar o'zligidan izlanib uyg'ongan bir ishmi yoki diniy sohadagilar bormi bu ishning ichida? Tekrardan assalomu alaykum va rahmatulloh. Bu nati yaxshi savol bo'ldi. Endi bizning mashrab degandagi bir ufqum bizga zaten bu naqsh musiqa shunda kulib chaqchaq qilishadigan shunda bir sorunni ko'z oldimizga akab qo'ydi. Bu Xitoyning suiqasdi bumi? Aslida ota-bobolarimizningki o'tkazgan mashrablarga qaraydigan bo'lsak, ularningki mashrab so'rovlarida diniy ta'lim, tarbiya, axloq,
her cihetinden şu adamlarını güzel ahlaklı terbiyeleydi. Şunda bir sorun değil. Yani bizning shu mashrabda ism qo'yib shuni menishimizga sababmi shu ota bobolarimizning shu go'zal axloqlarini biz muhkam o'zimizniki shu yoshlarimiz o'zimizga o'zlashtirib bu orqali qolgan bundan xabarsiz qilib qolgan shu yoshlarga o'zlashtirishdi. Mana shu usulda ipbag'ashqa xalqimiz u chog'dagi g'ulji xalqi shundoq aysh-sharafga berilib zaylik chekimlikka berilib ketgan xalqmi tez o'zining aslini topdi, nihoyatda yaxshi to'g'ri yo'llarga mangdi bular. Shu ichimlik chekimlik ham narsadan qo'l uzib, hatto Xitoyning shu aroq zavodlarining taqilib ketishiga sabab bo'ldi. Chunki bu Xitoyning shu aroq zavodlaridagi asosiy jihatdan 80% shu Uyg'urlar ichib tugatadi ekan. Shu Uyg'urlar hammasi shu to'g'ri yo'lga mang'andan keyin bu zavodlar taqilib ketdi Xitoyning. Buningdimi bu Xitoyning naqadar razil ilm ekanlarining borlig'ini biz Uyg'ur yoshlari hatto turli nayronlarni ishga solib bizni shu o'ziniki burungi apyun urushi degandek shu usullarni bizga akirib shu turli axloqsiz narsalarni bizga singdirib shu orqali bizni zaiflashtirib yoshlarni tugatmoqchi bo'lgan shu ilm nayronlarni o'tirg'a chiqdi endi. Shu mashrab vaqasi orqali. Endi bu mashrabda endi buningda bu to'g'risini tushundirgandan keyin buning ichida san'atchilar bor. Hatto siz degandek diniy asos jihatdan diniy ulamolar bunga to'g'ri yetakchilik qila oladi bunga. Har qanday bir ishga yo'liqsaqmi shu olimlarimizdan so'rab yurib qildik bu ishlarni. Buningda u diniy zotlarning va boshqa san'atchilarning rolini yo'q deyamaymiz bor. Xo'sh. Ko'p rahmat. Yana ish bo'lmasa bevosita andikin men hozir sizni yana so'rayman shu ulablam. Albatta hamda shu kiyinmi buningga qattiq tutqun qilgandan keyin har xil jinoyatlar bilan mesela sot maydonlarining ko'rinishlari bati Xitoy o'zi e'lon qilgan shu vaqtlardagi nurg'un qalayimqon hammasini hukm e'lon qildik deb nurg'unlarni vayron qildi sanoqsiz. Mushu vaqtimi siz ham shu vaqtlarda shu yerda bo'lgandan keyin qandaq bir jarayonlar bo'lib ketgan shularning oilasiga va shu yoshlarniki nurg'unlarga nohaq hukm qilingan ishlar haqida biroz so'zlab bergan bo'lsangiz. Xitoy 97-yili shu 2-oyning 5-kuni men boyam so'zlab o'tib ketgandek shu G'uljarning Ahmadjon ko'chasida shu ko'chada gazitxonaning ishiga shu birodarlarni shu yerga kirib tutqun qilgandan keyinki bu ishni ozroq so'zlab beray. Bu chunki men oldingi ishlar bilan bog'lanishib bo'lgandan keyin. Xo'sh. Xitoy shunda bir o'yladiki, bularni chiqqanlar mushunlarga o'xshaydi bu. Bu mushlarni biz ashada tutib yo'q qilaversak, buning quyruqi uziladi deb o'ylab qolgan, ammo Allohning shunda bir yordamini xiyoliga akab baxmagan. Bizni shu yerda tutdi, soat 10gacha jimiq turib bo'ldi, ammo butun g'ulji xalqi, ota-onalarimiz bo'lsin, aka-inlarimiz bo'lsin, ish qilib yez-yezlardan, taraf-taraflardan kelib qaytadan qo'zg'alib ketdi g'ulji xalqi. Chunki uning ichida o'zining qarindoshlari va bolalari va shularni qo'yib nimishga tutasan deb ular biz chiqib ayerda nima qilib ketgan bilan tutilib bo'lib ketgan bilan lekin ayerdan xalqimiz o'zligidan qo'zg'alib ketdi. Nimishga bir o'ttirliqda bir nohaqchilik bor. Xitoyning zulmi bor. Shuning uchun xalq o'zi buni tushunib ketdi. Ham zulmni chekidan eshib ketgachga taqat qilmay qo'zg'alib ketgan. 97da 2-oyning 5-i tushdan keyindan tortib ta 97da shu 2-oyning 10-gacha qadar xalqimiz qo'zg'alib ketdi. Bu qo'zg'alib ketgandan keyin bu Xitoylar buni qarshi turib olmay diviziyalardan boshqa shaharlardan hatto harbiylarni yo'tkab kelib qarqo'y qirg'in qilishga boshladi. O'q chiqadimi xalqqa butunlay? Chiqadi, o'q chiqadi. Ham shu videolarda tafsilotda sizlar qarshi ko'rindi. Hammasini Xitoyning askarlarining hammasinin qo'lida shu zamonaviylashgan qurollar bor. Ashuna qarta xalqqa o'q chiqadi. Shu o'q chiqarganlikdan top xalq
Xalq saqchixonasining oldi hamda shu maydonda bir yer bor. Shu yerda to'plashib olgan xalqi bevosita o'q chiqarganlikdan shuni bilan keyingi urib chiqib Xitoylar bilan qarshilashib ashuna qildigan ishlar anandan keyin ko'tarilib chiqdi. Xitoy o'zi boshladi bu ishni. Oxiri shu qonliq bostidi. Xo'sh, xo'sh. Xalqimizni qirg'in qilganlikdan xalqimiz chidamadi bu ishni. Bu hujum boshlangandan keyin endi u yerdagi xalqimizmi o'sha Xitoylarga qaytarma shaklda ya'ni qarshilik ko'rsatdi deysiz yani. Qarshilik ko'rsatdi chunki u Xitoylar shu Xitoy askarlarini qo'llab bizga qarshi ularni to'plandi-ku. Shundan bu shundan bu Uyg'urni ko'rgan yerda Xitoylar urib so'qib hatto o'tirayotgan ishlarmi bo'ldi. Shundan qarshi andan keyin Uyg'ur xalqi tarafdan qo'zg'alib ketdi. Xeyli qonliq bostirish bo'ldi bu yerda. Andan keyin tutqunni tutib, siz degandek boshda siz deb o'tib ketdingiz. Shu turmalarga patmay, nahiyalarga aychib, hatto boshqa shaharlarga yetkazib ketdi. G'ulji xalqini. Hatto shu turmaga akirgan bevosita odamlar bilan o'zim keyin kurashgan. Ularni mana shu so'qoqda yalang'och qilib qo'yib, suvlarni chechib, to'ngtib, hatto itlarga talatib, ashta qilgan vahshiyliklari ko'p. Xo'sh. Haqiqatan yani. Mana shu tutib ketib qolgan ikronlik tutib ketib qolgan birodarlarning hammasi asosiyatdan turmada. Hatto muddatsiz o'lim jazosi ashta kesib ketgan bolalarning hammasi ko'p. Hatto shu suvdan chechib putqo'llarini to'ng'itib o'tgan, to'ng'itib o'tirib o'tgan, shahid qilib o'tgan qiymdoshlarning ko'p. Bu Xitoyning zulmini sanab kelsak tugmaydi bu Xitoyning zulmi. İzdiraksiz yo'q qilib o'tilganlarni jiqtab anglayapman shu. Undanlarmi ko'p. Shuning bilan ta hozirgacha izdirikini qilmagan ota-onalar nurg'un edi. Xo'sh, xo'sh. Endi bu xalqimizmi qo'zg'alib ketdi dedingiz, masalan, ota-onalarimiz shu qatnashmagan, keyin andikin bu tutib ketgandan keyin xalq qo'zg'alib ketdi, uning ota-onalari dedingiz endi. Xitoy buni bostirib bo'lgandan keyin Xitoyni bilamiz endi har doim eng boshda sahadagi maydondagi tutib bo'lgandan keyin hammani tinchitib bo'lgandan keyin yana yillarcha shu uning oilasi masalan tutib olganlarning oilasini yana shunday kech-kechlari tuyuqsiz kiriblar mahallidan yo'qotib ishlar vardi. Buni masalan yana g'ulji xalqi qanchalik tatdi bu masalan siz vatandan chiqib ketib bo'lg'ichi balkim uni atrofdan anglab turgan bo'lishi mumkin yani. Shunda uni hozirgacha davomlashtirib kelyapti-da, buni bevosita ziyonkashlik uchirgan men. Shu g'ulji voqeasiga qatnashganlik sababidan ta men shu sirtqa chiqib ketgan qadar hozir ya turmadan ya saqchixonadan arilamay qoldim. Eğer siz yig'ib oladi, ya bo'lmasa olib sulab qo'ydi. Shunda u nurg'un oila va undan. Yani tipik misali men endi keyingi vaqtlarda shu ma'lum bir yo'llar bilan sirtqa chiqib ketdim. Ama ta hozirgacha xalqimiz bu Xitoyning shu zulmini tortyapti. Xo'sh, xo'sh. Hay Allohim ya Rabbim, haqiqatan yani so'zlab kelsak bak gapchi haqiqatan. Tamamlam endi mushundaq bir vaziyatda endi siz yuqorida so'zlab o'tdilar. Nima uchun bu vaziyatga tushib qolganligimizni har xil sabablar bo'lishi mumkin albatta. Bu xalqni qandaq mushu minutlarda masalan ayta cho'ng namoyish va Turkiyada ve belki 5 fevralın dünyanın nurg'un yerlarida namoyish bo'lishi mumkin. Bu xalqimizda qandaq biz albatta bu va bundan boshqa nurg'un suhbatlarda davomli qizlar bilan siyosatchilarimiz bilan so'zlashib turyapmiz. Ya'ni nima bizga bu chet elda nima bizga shu ziyon qilib ketyapti shunchalik kundan kunga tetik turishimiz kerak bo'lgan bir xalq bo'lgan sir holatda bu xil ümidsizlik ketayotgandek, bu da'voninki kelgusiga ishonmayotgandek, shunday suslashish bo'lgan siri. Bu ningga qandaq bir to'g'ri qilish kerak, qandaq bir shaklda bu xalqni uyg'otish kerak. Endi siyosiy sohadagilar masalan endi
Meyla şu 5. fevraldaki başka vakaliktek tarihini unutturmay faaliyetlerini kılıp, namayışlarını kılıp, bunu hatırlaş için nurgun şirketini kılıp duruş gerek. Şununla birge dini ulumala, uqalla halkının içindeki halkının mecburiyetini esilteş. Yüzünün nimi için yaratqanlığı, yaratılganlığı, nimi için nurgun halkların vatanda kılıp bizden bu yerge çıkıp qalganlığımız, muşunda yaşaş verillen bizdenki işimiz ahırlaşamda, bunun hesap soruq bulamda. Biz zaten nimede yaşavatımız diyendek şu halkının kallısını iç an seviyesini götürüş muhim. Nurgun halkımızdaki kallısı da düşkünlüş var. Hazır Xitay'nınki Cahangir devletler bilen mi tutup hatta pisand qilmay ba'zi bir xalqaro hareketlarni qilayotganligi xalqimizni biz nihoyatda ojiz holatda ekanmiz. Masalan Falastinda bir yerninki musulmonlarning qalbida endi o'rni bor. Bir yerninki biz bilan o'xshash tarixda istilo qilingan, mustamlik qilingan bir yerninki hozirgacha qo'liga kelmaganligi, ondan keyin Xitoyninki kundan kunga iqtisodiy, siyosiy tarafdan yuksalganligi, buni ko'rib xalqimiz tushkunlashgan bir ahvol bor. Ammo bizning dinimizda Alloh subhanahu va taolo la tayasu min rawhillah innahu la yayasu min rawhillah illa al-qawmul kafirun. Sizlar Alloh taoloning rahmatidan navumid bo'lmanglar. Allohning rahmatidan faqat kafir qavmlar navumid bo'ladi degan oyatlar bor. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ninki Xandak urushlarida eng ig'ir kunlarda qolgan vaqtda sahobalarga umid bag'ishlagan, hatto o'zininki Yemenni fethi qilganligi, Shamni fethi qilganligi, Parisni fethi qilganligi o'zining eng tushkunlik holatida turib, buni musulmonlarga bag'ishlagan vaqtida qalbida nifoq va kishilar bizning birimiz o'zining hojatini ado qilib chiqamasa, qo'rqamasa, nima deyotdi Muhammad sallallohu alayhi vasallam deb uningga ta'na qilganligi bunda ahvolni ko'ra olamiz. Demak, qalbida e'tiqodi kuchlik, milliy g'ururi va insonlar tushkunlashmaydi. Dinni to'g'ri tushungan insonlar tushkunlashmaydi. Bizning dinimizda kam min fi'atin qalilatin g'alabat fi'atan kaseeratan biiznillah. Ya'ni nihoyat ko'p bir oz sonli kishilarningki ko'p sonli kishilarni g'alaba qilganliginingki vallohu ma'as sabirin oxirisida Alloh taolo sabr qilg'uvchilar bilan billah deb bayon qilganligi, islom jihatlarning, g'azovatlarining hammasiga qarasak, mayli san tarafdan bo'lsin, mayli tayyorlik tarafdan bo'lsin, dushmanlardan eng to'van darajada turganligi, san jihatda oz, tayyorlik jihatda ojiz ekanlik turib, ular Allohga bo'lgan iymoni, Allohga bo'lgan ishonchisi, o'zaro qarindoshligi qo'ldan kelishcha bani sarf qilish, mayli iqtisod tarafdan bo'lsin, mayli moddiy tarafdan tadrib mashq qilish bo'lsin, hamma tarafdan qo'ldan kelishcha bani sarf qilib, ondan keyin ey Alloh biz qo'limizdan bani chiqardik, qolganini sana topshirdik deb Alloh taologa iltijo qilish orqali g'alaba qilganligini ko'rib olamiz. Shunga xalqimizning ichida bayatin degandek, endi mayuslanish, tushkunlashish, bundaqi namoyishni qilib qo'ygan bilan, yana bir ishni qilib qo'ygan bilan bir davlatni azod qila oldikmi, xalqimiz yanala endi azob chekyotidi-ku deb menda g'albi nusrat uqumini xato tushunganlik uchun bu cho'qim urush qilgan dushman bilan biz cho'qim tampon holatda bo'lgan vaqtidan degan g'alb qila olamiz deydigan xato uqum bo'lib qolganlik uchun xalqimiz tushkunlashyotidi. Shunga Hazrat Umar radhiyallohu anhu qo'shinni avatgan vaqtida nurg'a vasiyatlarni qilgan ekan. Mesela şunun biri Sa'd ibn Abi Waqqasni Qadisiya urushida Furs bilan musulmonlarning orasida yuz bergan musulmonlarning g'alab qilishi bilan oyoqlashgan mushu jihatda nasihat qilib, men sizlarga sana va sen bilan mangan qo'shinga Alloh taolo bilan taqvodor bo'lishni tavsiya qilaman. Agar biz kofirlar bilan gunoh ma'siyatga o'xshash bo'lib qolsak-chi, Alloh taolo bizga nusrat ato qilmaydi. Bizning g'alaba qilishimiz Alloh taologa bo'lgan iymonimiz, Alloh taologa bo'lgan taqvoligimiz qo'limizdan kelishicha bu yo'lda kuch sarf qilganligimiz uchun undan keyin biz o'sha g'alabani qo'lga keltiryapmiz. Ammo bizmi dushmanlarimizga o'xshash Alloh taologa osiylik qilishda, Alloh taoloning
muqaddasatlarni muhofazat qilmasdan, balki uni dafsanda qilishda, buyurgan ishlarni qilmaslikda, gunoh ma'siyatda ular bilan o'xshash bo'lib qolsaqchi, ular bizning ustimizdan g'alaba qiladi. Sizlar chuqur taqvodor bo'linglar, gunoh ma'siyatdan yiroq turinglar degan nurg'un vasiyatlarni ko'rib olamiz. Shunga xalqimizga mushunda g'alaba nusratning nima ekanligi, chuqur dushman bilan barobar bo'lmasakmichu, biz qo'limizdan kelishicha ixlosmandlik bilan chuqur kuch sarf qilsak, samimiy bo'lsak davoyimizda, qo'limizdan keldiganini biz chiqarsak, Alloh taolo shu qo'limizdan kelmaydiganini Allohning berdiganligi, buni tushundirsak, andigan g'alaba nusrat degan davomli kishilar, nurg'un kishilar biz duo qildik, ijobat bo'lmadi. Namoyish qilyapmiz, xalqimiz ozod o'g'in yo'q, davlatimiz ozod o'g'in yo'q, kundan kunga yomon xabarni anglayapmiz deb g'alaba nusratni to'g'ri tushunmagan bir ahvol bor. G'alaba nusrat islomning uqumida albatta sen nishon qilgan nishonga, masalan, davlatingni qurish, islomning qonun qilish, islomning hokimiyatida yashash degandek ulug'vor g'oyaga yetish uchun kuch sarf qilish. Bunga yeta olsang albatta bu g'alaba. Ammo yetilmagan taqdirdamichu, bunda cho'ng g'albaga yetilmagan taqdirda mushu g'oyada teyib ketmay, mushu g'oya ustida mengib, mushu nishon ustida mengib o'lashning o'zimichu g'alaba ekanligini tushunish kerak xalqimiz. Ammo mayuslanib uni tashlab qo'ydigan, davoni tashlab qo'ydigan, vatanni tashlab qo'ydigan, dinimizni tashlab qo'ydigan, mana bu mag'lubiyatningki o'zi. Haqiqiy g'alaba nima desa, cho'qim bizning qo'limiz bilan yoki bizning qo'limiz bilan bo'lmasa, avlodlarimizning qo'li bilan tuproqimizni ozod qilamiz, davlatimizni qo'limizga olamiz, dinimizni ustunlikka erishtiramiz. Bu yo'lda o'lsak o'limizki, bundan taymaymiz deb yashashning o'zi uchun g'alaba ekanligini xalqimizga diniy olimlarmi buni tushundigan vaqtda xalqimiz shunga mayli da'vo uchun bo'lsin, bizning milliy diniy ishlarimizga, namoyishlarimizga, mushunda ishlarga biz har bir inson o'zining kelishni talab qilindi ekan. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Mendan bugun qila oladigan ishni talab qilingan vaqtida men cho'qim buni chiqarishim kerak ekan. Men qila olmaydiganni Alloh taolo mendan talab qilmaydi ekan. Men qila oladiganni qilmasam Alloh taolo meni buning uchun jazolaydi ekan degan narsa kallasida bo'lgan vaqtda inson o'zi qila oladigan ishlarga boshqalar tarafidan chaqirilgan vaqtida ham uning mas'uliyatini his qilgan vaqtida uning keyniga yutib o'ltamasdan cho'qim oldida bayroqni ko'tarib mangdigan bir holat keladi. Xo'sh, Alloh razı olsun. Necha deb men shu hamda albatta bugungi shu da'voninki bag'an sirmasanga mayli Turkiya bo'lsinmi, dunyoning har qaysi joylaridagi har qatam mushunda bir qatliamni yashayotgan, o'tganda masalan Yapjan akamizniki bir so'zi bor, to'g'riga chiqib qolmaydi. Masalan butun Xitoy Janvada so'roq qitilgan vaqtida yig'ilgan insonninki Tibetlar, Uyg'urlar bo'lib, naqadar ozliqini din qaqshab qani Yevropadagi Uyg'urlar sizlar deb bir qattiq gap qilgan bir so'zi e'lon qilinadigan qaysi kun ko'rdim. Hamda shunda dunyoning hamma yerida umumiy bo'layotgan bir ish qo'yamdi bag'asirmish. Bu sizcha shundaq mushunchivala g'uljidan qatliami uning oldi va uning keyindan bu yashamagan kunimiz qolmadi. Mushunda bir xalq bugun muhojiratda shunchalar kundan kunga har davlatlarda sonimiz eshiyotgan. Burunqidek bu qatliam yuz bergan vaqtida Uyg'urlar oz dedingiz. Shu vaqtlardagi Yevropaga hamda yerlashgan va Uyg'urlarning kim qilgan faoliyatlarini dedingiz. Hozir hamma davlatda, har qanday bir davlatda necha ming Uyg'ur bor. Sizga siz ham tadqiqotchi bo'lib sifatingiz bilan bir siyosatchi emas. Siz kimda qarasangiz bu qanday xalqimizning shundaq da'voga yaqin kelmay yiroq turishidagi sabab tashkilotlarning salohiyatining tuvan bo'lganligidan, tashkilotlarningki xalqni qoyilqidek bir narsani o'tirib qo'yolmay har doim shu kunib qolgan bir qilibning ichida shu u faoliyat bo'lganda bu faoliyat shu yildan yilga yilda bu faoliyatlarni o'rlashtirib qo'yib yilda bir qancha qatim namoyish qilib qo'yib ashundaq yuganligidan xalqning zerikkanligidanmi yoki xalq o'zi bayashat turmush o'zininki xotirjamligi hammasi to'ttal bo'lgandan keyin masalan bag'an siri yil o'tgan siri ko'zdan yiroq ko'ngildan yiroq deb shuna o'zining dunyoning depiga sanam usul o'ynab yuganligidan sizcha bu qanaqa qaraysiz siz yani? Nayt yaxshi bir savol so'radingiz. Bu bir narsanki kelib chiqish uchun buning necha xil sabablari bor. Bu bir tarafdan bo'lmasligi mumkin.
Xalqninki nimasi kelsak, xalqımızın aiti aqko'ngil va bir yordamsuvar, fazilatli bir xalq. Tarixda men nurg'un imperatorlik va davlatlarni qurishga hassa qo'shgan bir xalq. Vaqti kelgan chog'da bütün mal bisati ve cinini bera oladigan bir xalq. Shuningdan parallel oldi, albatta bu muajirat yashayotgan, bayashat turmush yoki uchrayotgan qiyinchiliklar, vatandan xabar olmaslik, urug' tuqqanlardan ayrilish, psixologiyalik bu nimalarni, tushkunlikni yaratish, iqtisodiy qiyinchiliklarni yaratish bugungi kunda turayotgan yerlardagi o'zining ishlari bilan mashg'ul bo'lib ketish. Bu narsalar balkim biroz vaqt qisqinchiligi yoki bo'lmasa psixologiyalik tushkunlikka bog'an bo'lishi mumkin. Ammo bu tushkunlikka ketish hamma odam beshini o'tkazadi xalq bo'lish bilan, yaxshi shaxsiy bo'lish bilan. Ammo buni yengib chiqishimiz kerak. Bu to'xtab qolgan daryo nimaning suyidek turish, bu to'g'ri masalaning hal qilish asossiz nimasi emas. Endi xalq harakat qilish kerak, ammo xalqni harakatlaydigan bir guruh bor. Endi bu masalaning ikkinchi nuqtasi, tangining yana bir yuzi. Bu yerda yetakchilar, yetakchi insonlar, olimlar, ziyolilar, siyosatchilar va tashkilotlar. Bular xalqni to'g'ri yo'lga yetaklash kerak va bizningki da'voning nimasida xato ketgan narsani 2-3 yildan buyon chiqib ko'rdik. Yani umumiy jihatda xalqni yetaklashi bu qilayotgan bugungi da'voning nimasida bir koni uslubga, koni nimaga kirib qolgan bir qilib bor. Ya'ni burunlanib o'tgan bir da'voning nimasi bor aslida mustaqillik xalqimizning Sharq Turkiston xalqining Sharq Turkiston xalqining hurriyatga, istiqlolga erishilgan bir da'vosi berib, bir kishilik huquq da'vosidek bir kichik bir da'voning bir partisi bütün da'voning asli nimasidek bir ko'rinib qolgan bir narsa bor. Bu xalqningki irodasi va istik bilan bu udul kelmagan chog'da xalq buni bayqaydi, baldır va keyinchi bu bayqagandan keyin qarasa bu qilgan ishninki asli o'zi xohlayotgan mohiyatdan bo'lmagandan keyin bu yerda bir zerikish va umidsizlik kelib chiqadigan gap. Yani bütün agarda haqiqiy hurriyatni Sharq Turkistondagi bugungi zulmatni va zulmni va Sharq Turkiston xalqining mavjudiyatini saqlaymiz deyotganmiz, biz tuproqimizni qo'limizga qaytadan elishimiz kerak. Va bu yerda davlat qurishimiz kerakki, xalqni yashatimiz va o'zimiz birlikda yashab gullanishimiz kerak. Ammo buning uchun programmalarimizda bir islohot bo'linishi kerak. Ya'ni faqatla bu inson haqlari masalamizni yig'lab anglitib qo'yish emas. Tarixdagi mustamlika bo'lgan xalqlar qarab boqaylik. Shimoliy Afrikadagi davlatlar, Afrikadagi devletler, O'rta Sharqdagi devletler, onundan başka Asiyadagi Janubiy Osiyo bu devletler qanday qilib mustamlikadan qutuldi. Hammasininki o'zguchilik bir qilgan harakatlari bor. Tinchlik bilan, qo'ral bilan, yoki siyosat bilan qilingan bir narsalar bor. Buningdan ulgu olgan holatda, buning hammasi bizga mos kelishini atayin. Ammo o'rganadigan nurg'un darslar bor. Buni tashkilotlar muzokara qilinib, o'zining siyosiy programmasini, siyosiy manhajini o'zgartirish kerakki, xalqimiz bununla ergişip meniş gerek. Çünkü bu baştaki insanlar, bu alimler, bu yetekçiler, siyasetçiler biz umumi xalqninki polichisi yetekçi şekilde bo'lgandan biz yeteklemesek xalq ergeşmeydi. Yani to'g'ri yeteklemesek texmi ergeşmeydi. Bizning ep berayotgan siyosetimiz buni Xitoyning nimasidim deydi, xalqning qalbiga yo'linib turib xalqni idora qilish debchi. Yani xalqning istiki nima? Umumiy xalq bir to'g'ri nimani deydi. Yani mustaqillik. Bu mustaqillik bo'lgandan keyin bunga qarata plan, proje, siyoset, strategiya belgilanishi kerak va buni qog'oz yuzda emas, amaliyotda ijro qilinishimiz kerak. Bugun hammamiz to'pimizni ustalning ustiga qo'yib qo'yib, sovuqqonlik bilan o'ylanadigan vaqt keldi. Nimani xato qildik? Qilgan nimani qila oldik? Qozongan natijamiz nima? Dasmiyaga chiqibdik. Ammo bugun nurg'un taraqqiyotlar bo'ldi. Qilganlardan Alloh ajr va rozi bo'lsin. Ama biz de vatandakiler için işlem kılanmadık. Çünkü 1 santimetre tuprağımız ilinmedi. Vatandaki zulümün 1 gramı toxtutulmadı. Aksine şiddetleşip bugün kırgınçılık şuratımız dünyanın en ağır aldı da. Kalbimizin kalbi cerahat. Bunun için hemimiz naytı soğukkallık bilen oylanış gerek ve teşkilatla, hem teşkilatla. Eğer müstakillikni hakiki halayman degan teşkilatla to'g'ri nimaga manhajga qarab, nishon qarab
umumiy programmasini o'zgartirish va shuning qarta harakat qilish kerakki va buning bilan nimaga erishilma oldingi sonda dedim nima uchun tayyorlanish kerak deganda yani o'limga tayyorlanish kerak deb yani o'lgan chog'da biz shu tuproq uchun jon mol hamma narsani qurbonlik berib shuningga tayyor bo'lgandek shuna irodani aqidani shu ruhiyatni hammani tayyor qilgan chog'da bu chog'da bizga dunyodan fursatlar ichiladi chunki dunyoning vaziyati o'zgarayotganini ko'ryapmiz sistema uprayotdi bu yerda bir urushlar bu yerda bir xitoydan to'qinishlar hamma yerdan chiqishi mumkin bu bizga bunday chog'da bizga xitoyga qarshi harakat qilgan eng yaxshi fursatlar ichibasdik buning uchun dunyoda shu chog'da chaqagan chog'da bor emas u quruq gap agar biz shuni istasak shuning qarta tayyorlik qilamiz shuning uchun shaxsiyatdan tortib tashkilotgacha hammamiz o'zimizdan bir so'g'uq nimaga olgan asosda so'g'uq bismillah qo'yib nimani xato qildik nimani to'g'ri qildik xato qilgan bo'lsak buni tuzishga vaqtimiz bor bir necha yil vaqtimiz bor buni darhol o'zgarsak bu chog'da bizningki nijot yo'limiz inshaalloh hal bo'ladi berildi deb o'ylayman rahmat bu siz diqqat tortgan bu ba'zilarninki masalan shu da'voning yo'linishini haqiqiy millatning umid qilgan yo'linishga emas balki uni ojizlashtirib manganlar bo'lmasa sanoqli tashkilotlar bu desak ham bugun shu ulug'vor shuar bu da'voni g'azongning naqidi qilib o'tgan ismini shu hukumat prezident ministr u deb sharq turkistonning mustaqilligini talab qilamiz deydigan har do'qmushqa birdan qurilib ketgan bularimiz ham bormi qaysi masalan shu tashkilot nomida berilirg'u da'voni masalan yillardan buyon qilayotgan bu da'voni masalan haqiqiy xalqning sharq turkiston xalqining mustaqillik irodasining sirtida kishilik bu deblam yumishtirib kelganlarga uni bir taraf qo'yib turaydi bugungi kunda shu necha yillardan buyon o'tirg'a chiqayotgan mustaqillik sharq turkistonda hamma yerga bayrog'imizni tiklab qo'yib turib bu da'voga u yerdagilarning hech birisinin salohiyati yo'q insonlarniki har do'qmushqa birdan sharq turkiston deb g'azongning naqida to'rilib ketishi u yoq bu yoqqa har do'qmushda peshonamizga urilib turishi bumi xalqning da'vodan so'yib ketishiga bumi intayin cho'ng bir ta'sir albatta bu sharq turkiston masalasi bugun xalqaro ish bo'lgan xalqlar ko'tarayotgan muhim da'volarning ishlarniki birisi burun asanti da'vo chiqib faoliyat qildik namoyish qildik buning bilan tonitish bosqichida bugungi kunda xalqaro ish bo'lgan tonitishni uyimiz o'rtasida bu anglitildi ammo ishlar bugun taslashdi ya'ni siyosat qiladigan davr keldi bu siyosat bizning mustaqillikqa olib boradigan harakatlarning eshigini ochilgan ochqush buning qilmoq unda oson narsa emas qarshi tarafni qoyil qilishimiz kerakki va bu kuchni olib xitoyga qarshi ishlatadigan va bu o'zimiz ko'zlagan maqsadga hozirlik qiladigan bir narsa hozirlash kerak buning uchun qobiliyat salohiyat sadoqat deyilgandek narsalar ketadi ya'ni oltin bozor kelgan chog'da yog'an oltin kelganlar bor rost oltin kelganlar bor rost oltin kelganlar o'ziniki melni setib har doim chiqadi ammo bu da'voning saviyasining ko'tarilishi xalqaralashishii bilan bo'lgandan keyin quruq shuar yoki yasalma nima bilan kirib olgan ularlar nihoyat tezda pash bo'lib qoladi chunki hamma xalqaroniki hamma istixborot idoralari tashqi ishlar ministrliklarininki bizdan bekaraq bularmi sharq turkistondagi bo'layotgan o'zgarishlarga aloqador bo'ladi qaysi kun siyata o'rganda butun dunyoning matbuoti bir oldi demak masala sharq turkiston zimmi territoriyasi bir dunyo kun tartibininki muhim bir halqasi aylandi degan gap buni unutishlik emasdi shu bu vaqtda bularda yetarli uchurlar bor yetarli narsalar bor oshirma yoki yolg'on isbotlar qalaymaqan gaplar buni qilib dinqankin bir qatimda yolg'on qazini bir qatim qaynashi mumkin unga qaynamaydi shunga da'voning sifati yuqori ko'tarildi bu nima qildi buning uchun yuqori saviyadagi da'voga sadoqati bo'lgan mansubiyati da'voga taba bo'lgan va da'voni yaxshi ifodalaydigan va to'g'ri yo'lda yetaklaydigan bir harakat qilishimiz kerak shunga yolg'onchilar nihoyat tez oshkorlanib qoldi xo'sh yog'och qozonda bir qatim osh pishidi deb to'g'ri shu xalqimiz deb tikan ammo ishqib xalqimiz jiq uyg'onishi kerak ammo qanchadan qatim osh kuyab ketsinmi parcha bo'lib ketsinmi u qozonlari ammo yana bir yerlardan to'rilib chiqishi insonni ichindirdi tamom shu bizning shu tarixdan buyon qarasak xalqimizning nihoyat shu
canlıq bir şekilde uyg'unish uchun alim o'limalarımızın her aşı vatanda bo'lgan ishning keyni qaraydigan bo'lsak va yoki qatnashuvchilari yoki shularni tarbiyalovchilarning hammasi alim o'limalar. Dini yuqorida qarindishimiz so'zlab o'tdi, bu mashrabning keyindimi shu xalqimizning ashuna uyg'onishiga diniy saviyadagi ham olimlarimiz va ham yetishganlar shularning qo'lida yetishganlar. Buni davomli albatta shunday ekanligini bilib turibmiz. Bugun muhaciratda nurg'un o'limalarimiz va sizlarga o'xshash mesela alim o'limalar birligi va bu sizlarga bugun shu muhaciratda shu keyingi shu 10-20 yilga qarasak alim o'limalarning ta'sirining biraz jamiyatdagi xalqqa ko'rsatadigan ta'sirining ojizlashib qolayotganligini his qilyapman. So'zi o'tmaydigan bo'lib qolyapman. Buningga sabab bo'lgan asosiy sabab nima acaba? Aslida bir alim o'rnidan dast tursa, uning keyinda xuddi imom Allohu akbar desa keyindan minglagan jamoat tushgandek, xalq xuddi shu uning keyindan mengish kerak aslida. Shundaq alim o'limalarimiz chiqmasligiga sabab nima? Gipining mustahkam o'tmasligidagi bu xalqqa. Bunda ulamoning gipi o'tmaydigan, bir yerdan gipini anglamaydigan bunda odatda bizning Uyg'ur xalqining ichida ish yo'q. Ilhammi xalqimizga hatta eng oddiy bir dindan uzoq o'tganlardan birsigimi din haqida ya Alloh manda dedi, ya payg'ambar manda dedi desa turadigan, uning gipini anglaydigan ahvol taqba boshqa millatlar qolgan vaqtida ba'zi bir hozirgi sirtdagi ba'zi bir ta'sirlar atrofdagi ba'zi bir xristianlashish, ba'zi bir harakatlarningki ta'siri bilan bunda nima ko'ringan bo'lsa-mu, yana xalqimiz dindor. Xo'sh. Ama şu ulamolar ish millatning ishidan chiqqan ulamolar. Shuningdek Hazrat Ali radhiyallohu anhuga Hazrat Umar manda kishiydi desa, Hazrat Umarningki qo'shoni bizdagi odamda maslahat berdiganlari bizdagi odamda. Ammo mening maslahat berdigan, mening xizmatimni qildigan, mening oldimda jihad qildigan odam sizdagi odamlar degan. Bu ulamolar bir farishta emas. Boshqa planetdan tushmaydi, xalqning ichida yashaydi. Albatta ulamolarning mukamchillik bo'ladi. Shunda bo'lsa-mu yana ulamolarimiz xizmat qilyapti. Ammo zamonning taraqqiy qilishi, dindan qaydiradigan, to'sqinlik qiladigan omillarningki ko'p bo'lishiningki sababidan xususan yoshlar bo'lsin, atrofimizdagi kishilar bo'lsin, ba'zi bir sus qaraydigan ahvollar yo'q emas. Ammo butkul dindan uzoqlashgan, diniy olimlarningki og'zi qolmaydigan, uning gapini anglamaydigan bunday ahvollar yo'q xalqimizning ichida. Ammo suslish bormi? Bor. Bu biz uchunlar emas, butun dunyo musulmonlarining orasida bo'layotgan ahvol. Ammo navoda butun millatlar, arab millatlari bo'lsin, boshqa millatlarning ichidagi ulamolar gap qilib bo'lguncha butun millat qo'zg'alib ketadigan, ammo Uyg'ur millatining ichidagi ulamolar gap qilguncha uxlab qolgan ahvol bo'lgan bo'lsa, boshqa cho'lati. Biz shu millatning ichidagi bir juz endi, kichikina bir juz. Ammo bu dunyo xarakterlik bir ish. Ulamolarmi o farishta emas, uning kamchilligi bor. Ammo ustida mas'uliyat bor. U kamchillik qilamdan ancha-muncha qilishi mumkin. Ammo yana men demoqchi o'g'lim, gapni xulosalasam, xalqimiz yana dinga muhabbati bor, Qur'onga muhabbati bor, ulamolarga muhabbati bor. Ulamolarningki degan tashviqotlarni, degan so'zlarni anglaydi, fatvolarni anglaydi. Sharq Turkiston ulamolar birligida haftada bir kun davomli fatvo beramiz. Hozirgachilik o'tabba sening chiqagan hukmingga men rozi emas degan bir odamni ko'rib baxmadik. Hammasi sallamna biz shariatning oldiga keldik deb qabul qilib chiqayotganini ko'rdik. Unda bo'lgandan keyin sutish bormi bor? Ulamolar to'liq o'zininki mas'uliyatni ado qilmagan ish bo'lishi mumkin. Xalqimizda bu sustishish, ulamolardan bu sustishish unda bo'lgandan keyin ulamolarning ustiga yuqoridan Nijat efendim degandek ziyolilarning ulamolarning ustiga xalqning ruhini ko'tarish, meni shunda vaqaliklarni anglatish, sahobalarning vaqaliklarini anglatish, ashabul uxdudning vaqalikini anglatish,
Onundan baş Kur'an-ı Kerim'de kıssız gelgen, kıssa bakardan zikir kılınmalı Kur'an-ı Kerim'de. Şuna Arap'ta bir şiir var. Teşebbehu illem tekunu mislehum fe innet teşebbuha bir ricali felahu ya ki bil kirami felahu deydi. Sizler ağladek, ilgirikilerdek bulmuşsun mu? Sizler üzanlarını aşılağa okştunlar. İsil kişilerge okşaştın üzücü isillik deydi. Yani şuna imkan kadar üzümüzni aşı ilgiriki sahabelerge okştup, seleflerge okştup, qanday işlerimizde bolsa aşularning şirketlerini doğrap, aşularning iş izlariga ergişip mansaq çoqum bizmi Allah Taala xalisa nijatlik erişimiz, xalqimizmi nijatlik erişidi. Bularni şu Qur'on Kerimde kelgan qissalarni, mushularni aslitish orqali xalqning ma'naviyatini ulamalar çoqum sildigandek ko'tarishimiz kerak. Qur'on Kerimde shunga minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullohi alayh فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا diye ayetini devamlı anlayımız. Yani müminlerin içinde jigit kişiler var ki onların bazıları Allah'ın ehdisini çan turup onu özgertmey Allah Teala uçurdu. Yani bazıları onun ecelini kütüp şu yolda müstehkem bunda tuğan kişiler çoğu hazırgıcı devam kılıvatıdı. Ölümünü kütüp, ecelini kütüp, şehadetini kütüp, Allah yolunda cihat kılışını kütüp, ilim yolda seferberlik kılışını kütüp duruvatkan yani kişiler çoğu müminlerin içinde mühimde jigit kişiler bağ. Degen bu Resulullah'a vehiy düşkenden tartıp çoğu ta kıyamet kayım boğuca ümmet bunda yaxşı kişilerden hali emez. Ümmetinin kuludan tutup mağdagan mücedditler, müctehitler, Rabbani alimler her zaman halkının içinde bağ. Allah subhanahu ve ta'ala yuqar degandek xalqimizni yanımı texim diniga muhabbet bağlaydigan, ulamalarning gapini anglaydigan, shunda tarixlarini unutib qolmaydigan, düşmanini düşman deb tuniyalaydigan bunda ummatdan qilishini Alloh taoladan tilaymiz. Amin, amin. Hürmetlik Abdüllatif efendim. Anlavsızı. Endi mushu yana nimaga qaytqim bor sizdan shu oldiki. Shu vaqtida men anglagan nimalarda endi shu qora quyuq o'ltirib o'tilgan, yani shahid qilingan shu qahramonlarimiz albatta ularning har yil biz deb kelyapmiz programmalarda, har xil so'rinlarda o'tkazilgan faoliyatlarda shu shahidlarimizning ruhidan o'rganishimiz kerak deb. Shu o'ltirib shu qora quyuq ko'mitilgan, hatto shu oylardan keyin ochgan vaqtida shu hech qanday badallar chirimgan holatda, qon holatda shunday xushpuroq purg'an shunday hadislarni ko'rganligini, shunday ishlarning bo'lganligini hatto yillardan keyin echilgan vaqtidami bir sabablar bilan shunday hech qanday chirimaganligini xushpuroq butun atrofni puritib o'tgan shaklda degandek shunaqa gaplarni men anglagandim endi. Sizmi bunday ishlarga yo'liqqanmi, anglaganmi shu qatliamdan keyin? Assalomu alaykum. Men bu anlagan bu vakalikni çünkü ben şu Ulcu vakasından keyin bir 4 ay türmede yattım dedim o şu jarayonlarda şunda içilgan kabirler içilgan şunda şehitlerini köygenler var onlardan ben anlagandım. Bu hakikat çünkü Allah Teala şehitlerini öldü demenle onlar Allah'ın dergahı direktör degen bunun Türk misali bu. Nek köygenlerden ben anlagan. Hoş. Çünkü o çağdaki şu vakaya katnaşkan kıyımdaşlarımızın itikad cihetten bolsun, güzel ahlaklar cihetten bolsun, onlar beyni öz vaktiki sahabelerni özgü ustaz kıp tutup mangan, şuların tarihlerden mangan. Şunun için onların şehitlikiden şek yok. Hoş. Allah'ın dergahında olan şey. Yani bir narsani so'rag'im bor edi shu. Mushunchalar nimaga uchirgandan keyin siz mayli turmada yetish jarayonida bo'lsin, keyin turmadan chiqqan vaqtingizda bo'lsin. Shu yoshlarimizning ochilmasanga shu bekor shunaqa qilib bekor nurg'un yoshlarimiz ketib qoldi deb qilgan ishida pushaymon qilganlarni ko'rdingizmi siz? Bizden o vakaya katnaşkan birodarlardan hech qaysining pushaymon qilganligini men hech anglamadim ham ko'rmadim. Çünkü ular bo'lsa yana shunday bir vaqalarni, shunday bir faoliyatlarga qatnashsak deb shu turmada bo'lsa-mu, shu turmaning ishida bo'lsa-mu, zada shu Xitoyga bo'lgan g'azab nafratini hamma narsani ifodalab turdi. Çünkü bizning ustozlarimiz rahmatlik Shahid Abduxilil
Abdülmecid qatorliq qarindoshlarimiz ularni e'tiqod jihatdan shunday mustahkam tarbiyalagan ularni. Shunga ularda hech qanday bir pushaymon alomatlari yo'q. Mana bu xalqimizdagi ruh. Haqiqatan har bir yoshlar, har birimiz o'rganishimiz kerak bo'lgan bir ruh hamdi. Ko'rinishda insoniy ko'z bilan, insonlik ko'zimiz bilan ko'rinishda xuddi mag'lub bo'lgandek, tirib iron qilib etilgandek ko'ringan bilan amaliyotda u ma'naviy kuch, u xalqni tik tutib turgan dushmanning oldida, bu dushmanning bu vahshiyligi, bu nejisligi oldida bosh egmay turishi, mayli to'nitib o'ldirilsin, mayli qanday shaklda yana o xalqning ruhiy sunmas holatda turishi. Amaliyotda bu g'alaba aslida bilsa, haqiqiy g'alaba degan bu damdi. Oxirida programma yana boshqa xalqimizga deydigan so'zlaringiz, qanday ko'ngil so'zlaringiz yoki deyishni orzu qilgan so'zlaringiz bo'lsa bir og'ilmasak sizning. Shu ekran oldidagi ko'rinmalarga va xalqimizga shuni deymanki, ustozimiz shu Abduxililning shu mashhur bir so'zi bor. Shuni eslatib o'tmoqchiman. Ustozimiz Abduxilil rahmatlik shunday aytganki, biz xuddi qumush, ya'ni qumushni bilamiz. Ko'llarning atroflarida işte o'sib qoldi. Xo'sh. Aslida bir adamga sanjiladigan bir nimasi qilib qoldi yildizi. Shunda bo'lishimiz kerak. Yana ko'klab chiqqichilik, yana yangi qumush chiqqichilik shu Xitoyga shunda bir sanjilib turishimiz kerak. Ya'ni Xitoyning achchig'ini keltirish, Xitoy biz qilayotgan ishdan mamnun bo'lmay bizga shunda bir zulmlarni, shunda bir ishlarni qilgan bo'lsa, biz to'g'ri yo'lda deb menishinglarni tavsiya qilaman deb shunda bir mashhur so'zlarni qilgan. Shunga xalqimiz mush ekranda ko'rayotgan va boshqa yerlardagi xalqlarimiz shuni aniq bilsinki, biz ustozimiz Ömer Qarim deb o'tib ketdi. Umid yoshlarda. Yoshlar naydi jangovar bo'lsak, inshaalloh shu vaqtlarda G'ulji vaqasi olsun, Mashra vaqasi olsun, hammasi chiqqanlar shu 18 bilan 30 yoshning orasidagi bolalar, yosh bolalar hammasi. Shuna yoshlarni obdan tarbiyalab, shu o'tib ketgan shu shahidlarimiz yoki ota buvilarimiz olsun, shularning ish izlaridan obdan ya'ni o'zimizga keyingi qadamlarimizda mustahkam menish uchun tajriba yakunlab shuni mustahkam menishini xalqimizning shu tatman bergan shahidliklarni unutib qolmasligini, ya'ni o'zimizni qattiq silkib bundan keyin shu Xitoyning zulmidan qanday qilsak qutulamiz shu to'g'rida bir undaroq o'zini qattiq silkishlarini umid qilaman xalqimdan. Xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat. Sizga rahmat aytamiz. Nihoyat qimmatli ma'lumot berdingiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Sizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Ekran oldidagi barliq ko'rganlarga Alloh rozi bo'lsin. Ko'pdan ko'p rahmat hamma. Alloh rozi bo'lsin. Endi hurmatli Ömer Qarim, sizning hamda oxirida qilgan gapni bir og'iz gap olsak shuni bilan. Meningki ko'nglimdagi gap yuqorida qarindishimiz Abdullatif degandek G'ulji qatlamiga qatnashgan, hozir bo'lgan qarindishimizningki bir bo'la sifati bilan shart bo'lgan ba'zi tavsiyalarni Abduxililninki nimasini bizga so'zlab berdi. Endi xalqimizni mayli Turkiyada bo'layli, mayli dunyoning qaysi yerda yashayli, vatanlik xalqimizni unutib qolmaslik, vatanni unutib qolmaslik. Chunki buni bizning bir diniy, milliy burchimiz emas, diniy burchimiz deb his qilishimizni tavsiya qilaman. Chunki Payg'ambar alayhisolatu vassalam u Makkadan Madinaga hijrat qilgandan keyin Makkani unutib qolgan yeri yo'q. Illaki Makkani fath qilib, undan keyin boshqa taraflarga yurish qilgan Payg'ambar alayhisolam. Unda bo'lgandan keyin bizning birdan-bir g'amimiz sirtda, muhojiratda, mayli Turkiyada, mayli Yevropa, Amerikada, mayli O'rta Osiyoda yashagan qarindoshlarimiz bo'lsin, xalqimizni unutib qolmay, qanday qilgan vaqtida vatandosh ig'ir Xitoyning tajovuzchiligiga zulmida yashayotgan xalqimizni qutuldirish, qanday qilgan vaqtida tuproqimizni qutuldirish, qanday qilgan vaqtimizda vatanimizni ozod qilish, bu ham har bir Uyg'ur musulmonninki g'ami bo'lishi, bu g'oyaga men cho'qim yetima,
men yetinmagan taqdirda cho'qim avlodim yetadi degan shu g'oya ustida o'lishini yuqori degandek buni bir milliy majburiyat emas, diniy bir majburiyat deb tushunadigan bir ong saviyada bo'lishimizni, dushmanni Xitoyni dushmanimiz deb aniq bilalaydigan bir basirat, farosat bilan yashashimizni xalqimizga tavsiya qilaman. Allah razı olsun. Necdet efendim sizden ahir. İnsanlarınki zinneti çıraylık kiyim, güzel nimeler bolsa cabduqla nimeler degeni. Tuprakның zinneti şehitlerinin qinidir. Şehitlerinin qini bizning şu milletning şu tuprak urgan tamgısı. Yani bu tuprak bizninki deydigancha. Sharqiy Turkistonda ming yillarcha, necha ming yillarcha biz şu tuprakni qo'g'dash uchun, o'zimizning vatani qilish uchun şehitlerimiz kan berib keldi. Elbette bunun içinde G'olji qirg'inchilikdagi şehitlerimiz şu. Yani şunu unutmasligimiz gerek ki, şahsen o'zimdan boshlab bu tuprakni biz qayta ilib kelish uchun yana qaytadan tamg'imizni o'zimizning qini bilan, hayoti bilan urushga bel bağlashimiz va buni urishimiz kerak. Bu chaqda bizning vatanimiz qo'limizga qaytib keladi inshaalloh. Rahmat, Allah razı olsun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, haqiqatan shu mana bugun hozir Turkiyada cho'ng bir namoyish va hammalar bilgandek. Va shu 5 fevral atim dunyoning nurg'un yerlarida bo'lishi mumkin albatta. Shu ata va har yil bo'layotgandek 4-5 fevral kunlarda xilma-xil faoliyatlar, namoyishlar bo'ldi. Dunyoning har qanday nurg'unlagan yerlarda albatta qish vaqti bo'lgandan keyin sovuq bo'lishi mumkin, oz sondagilarni hisob qilmaganda. U xalqimiz yuqorida so'zlab o'tilgan yosh qiz o'g'illarimiz, uning keyindan ota-onalari maydonga tushgan. Shu vaqtlardami vatanimizda shu yezilgan so'zlanganlarga qarab baksak qanchalik sovuq. Yuqoridan dedi qarindoshimiz 0 dan 20 dan ortiq sovuq dedi. Shu sovuqda tajovuzchining oldiga ko'krak kirib chiqqan xalqimiz uchun ata va 5 fevral nurg'un faoliyatlar bo'ldi. Butun dunyodagi xalqimizni bu ekrandan nihoyatda jasorat bilan shu xalqimizni, shu yoshlarimizni va uning kendi ta hozirgi kungacha bugun ham hali ham millionlagan xalqimiz lagerda azob uqubat tatib o'tadi. Shu xalqimizni ko'z oldimizga keltirgan asosda boshqacha bir jasorat bilan maydonlarga to'kilishimiz kerak. O'zimizningki ular bilan birga ekanligimizni, xalqimizning chet elda yumshab qolmaganligi, o'lmaganligi, ruhi tugamaganligi, buni ham tajovuzchilarga ko'rsatish uchun dunyoning har qaysi joylaridagi xalqimiz boshqacha ruhli bo'lishimiz kerak, qadrli ko'ruvchilarimiz. Buni biz bu ekrandan takror bir chaqirgan bo'laylik. Shunday programma oxirida bizningki da'vo ishidagi nihoyatda tunilgan yillardan buyon shu da'voning oldingi sepib turayotgan mening nurg'un programmalarimda taklif qilib har qaysilar bilan yuz ko'rishtirgan bir qarindashimningki shu necha kundan oldida kunib ketdiq degan she'rdan birisini bir she'r yozib ekan. Nur Muhammad Turkistoniy qarindashimiz, xalqaro shu inson huquqlarini ko'zish, Sharq Turkiston inson huquqlarini ko'zish jamiyatining raisi, Avstraliyada yashaydi o'zi. Bu qarindashimiz kunib ketdiq degan bir she'r yozib ekan. Bu nihoyatda menga ta'sir qildi bu she'r. Bugungi programmamizga biz abay dedik, xalqimiz shunchalar kunni ko'rib turib, yana nurg'un ishlarga susishib ketayotganligimizni, bugungi hozirgi vaziyatni aynan suratlab bergan she'r. Bu she'r bilan tugatishni xohladim bugun programmani. Shunga bu she'rni har qaysilarga sunib o'tsam. Kunib ketdiq. Kunib ketdiq. Talay qismat, tuman kulpat, musibatga kunib ketdiq. Talandi tutiya tuproq, makonsiz bo'p kunib ketdiq. Oti miros go'harlar yo'q, puchuq nonga kunib ketdiq. G'urur ketmish, nomusda tik yurishlarga kunib ketdiq. Vatan asli ana erdi, yetim qoldiq, kunib ketdiq. Ko'chib ya olmadik xaman, saman xasga kunib ketdiq.
visalsiz keylinib qayta yaqı yurtqa künüp ketdik. Hasadni tersi düşmanlar boğlaq bağ deb künüp ketdik. İgiz uçqannila oqlab quruq avğı künüp ketdik. G'urursizlik degan illat bozorda ko'p künüp ketdik. Uyg'urlikni unutilib tilamchi bo'lib künüp ketdik. G'urursiz degan illat bozorda ko'p künüp ketdik. Birovlar ko'ysimi o'tda, nimi karim o'zam saqqa künüp ketdik. Birovlar ingrisa jonsiz, canım saqqa künüp ketdik. Tümen jallar qamoqda yu, beg'amlikka künüp ketdik. Sual qo'ymay, o'zam kim deb, ajamlikka künüp ketdik. Haqiqat izlamay asla, xayol tushga künüp ketdik. Üjmi pish og'zimga tush, pilallarga künüp ketdik. Quduq qazmay tushab zamzam asolatga künüp ketdik. Siratsiz jannatim bor deb fujurlikqa künüp ketdik. Pichirlab tursi shaytonga yaqin do'st bo'lib künüp ketdik. Hudallil muttaqin ketdi, niqoblarga künüp ketdik. Amanet untulup tizla farag'atga künüp ketdik. Yaratgan berdi mühlet deb yashashlarga künüp ketdik. Miraslarni setib xashlab tijoratga künüp ketdik. Alishda Ag'mixon misli faqat bermay künüp ketdik. Bütün ümmet zulüm dayu zaban sürmey künüp ketdik. Ababil qushları bar deb taş atmaymi künüp ketdik. Nur Muhammed Abdülmecid Türkistani 26 yanvar. Qarindoshimizning bu o'tliq misraları yuragimizga tagdi albatta. Başqacha her birimizni uyg'otishiga tilakdoshman. Allah razı olsun qarindoshimizdan. Texambek qalamini o'tkir qilishini tilaymiz. Her bir so'zlar bizni qayta silkinishimizga sabab bo'lish umidi bilan künüp ketmaylar qadrlik xalqim, aziz xalqim. Allah subhanahu va taala ömür basa yana bir qatimliq programmamizni ko'rishgacha va Turkiyadagilarni ata soat 11da Xitoy konsulxonasi oldidagi namoyishda ko'rishaylik deb oxirlashtiraylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.